Qorya viloyatining Xo'jasabzipo'sh ulug'vorligi. G'uzori qishlog'ining chakkasida qaror topgan suv tegirmon. Ushbu tegirmon atrofi tinch va orom. Faqat quloqda suv sesi eshitiladi. Va tegirmon sekin-sekin bug'doyni un qilmoqda. Tegirmonchi esa haqqi uchun tarozi bilan ovora. Demak, suv tegirmon ko'p yillar davomida yo'qolmagan turk xalqlarining eski meroslaridan biri hisob bo'ladi. Mantiqa aholisining aytishlaricha, suv tegirmonga tartilgan bug'doy noni mazasi boshqacha va kayfiyati esa a'lo darajada. Bu haqda biz suv tegirmon mavzusini yo'qdan kuzatamiz. Bizlar shu tegirmonga qadimdan kichik tegirmonimiz bor, bizlarning ham shu tegirmonimiz 12 oy yuradi. Hali kambuti obga qishtorliklarga bo'lsa bir 3 oy qish yuradi, boshqa vaqt yurmaydi. Mardumlar dehqonchilik qiladi yo bozordan bug'doy oladi, keltirib tegirmonga tartaydilar. Ya'ni uni bo'lsa yaxshiroq keladi, g'ozi qo'ymaydi, noni ham yaxshi keladi, muloyim ham to'xtaydi. Va ham buni bo'lsa haqqini arzon oladi mardumlardan, 30 dan 1 oladi. Va barqi tegirmonlar bor, barqa bo'lsa bug'doyni g'ozini qo'ydiradi, noni bo'lsa qotadi. Va uni ham bo'lsa qimmatroq oladilar. Shunday musulmonlarning shunday bir 25 yildan beri tegirmonchilik qilib kelayotgan Mullo Xayr Muhammad. Bo'ladi, taqriban 25 yil yoki ko'p ziyod tegirmonchilik qilaman. Shu tegirmonlarga har qaysiga ishlaganman 5 yil, 4 yil bundoq qilib. O'sha g'aribchilik ana qilgan shuni ketidan sargardonmiz biz. Ro'zg'orani shuni ustiga bu o'tadi bacha katta. Shukr ana shu ertaga xorizor emasdan shu zahmat qilamiz, yeymiz. Bildingizmi? Ro'zg'or ham kattakon. Bugun qancha uskuna va texnik narsalar ko'p bo'lishiga qaramay, dehqonlar va mantiqa shovchilari bug'doyni suv tegirmondan un qilishadi. Bizlar ota-bobodan qolgan tobiston suvi zimistonga kelamiz, mana shu tegirmon qilib shu yerdan olib ketamiz. Noni yaxshi keladi. U tani degan bir gap bor. Sizni bizlarning lafzimizga shuning uchun bu tarmayda u boshqa ulardan qada buni noni o'tanida yaxshiroq keladi. Zimiston kelamiz, suv keladi, tobistonga suv yo'q, zimistonga shu yerdan kelib tegirmon qilib, eltib non qilib yeymiz. Tegirmonlarni biriga ishga masruf 65 yoshli Fayzulla tog'a tegirmonchilikdan bunday hikoyat qiladi. Bizlar 30 yil bo'ladi shu tegirmonda anjom beramiz, o'zimiz shu, bildingiz? Soatiga 30 dan 1 qolamiz bizlar mardumdan. Mardumning noni xo'si yeydi, yaxshi noni keladi. Mardumning apiga tomon bo'ladi. Buni azobi, gapi ko'p, biloxra. Bizlar shu 30 yildan beri shu qamni nimasiga biz shu uzoq yoqdan har kim keladi xizmatiga biz desangiz. Havo, suv va iqlim o'zgarishlari va quruqchiliklarni davomli bo'lishi suv tegirmonlariga salbiy ta'sir tashlab, 3 oy qishga yurib va boshqa 9 oy suv yo'qligi sabab kelasi shu oylargacha tegirmonlar yotqiziladi.